Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar, Moskvada yurgan aka uka opa singillar. Mana Moskvadan metro Kotelnikidan Toshkentga qarab, xudo xohlasa, oq bagerimiz yo'lga chiqib ketmoqda. Boeing oq davlat tomonidan qo'yilgan avtobuslar, mana shular Moskva Toshkent. Xudo xohlasa, mana yo'lga chiqib ketyapti, aka ukalar. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Mana aziz vatandoshlarimiz yo'lga chiqib ketmoqda, aka ukalar. Jigarlar, layk bosishni unutmanglar, поделиться bo'linglar, подписка bo'linglar, aka ukalar, vatandoshlarimiz ko'rsin. Mana, aka ukalar, avtobuslarimiz ideal holatda, aka ukalar. Metro Kotelnikidamiz, Moskva Toshkent avtobuslarimiz. Akalar, layk bosinglar, подписка bosinglar, aka ukalar, kommentariyalarda yozinglar, aka ukalar, javob beramiz, aka ukalar. Ekranlarga Moskva nomerlarimiz, O'zbekiston nomerlarimizni qo'yamiz, murojaat qilaverasizlar. Mana, aka ukalar, metro Kotelnikidamiz. Mana avtovokzalimiz metro Kotelniki. Avtobusimiz ideal holatda, aka ukalar. Murojaat qilaverasizlar bemalol, mana, aka ukalar. Aziz vatandoshlarimiz yo'lga chiqib ketyapti. Ekranlarga ishonchli raqamlarni qo'yamiz. Murojaat qilinglar, jigarlar, anaylar, aka ukalar, opa singillar, mana ko'ringlar. Xudo xohlasa, ideal avtobuslarimiz mana.